Assalomu alaykum aziz kanalim kuzatuvchilari. Bugun men sizlarga yuz terisini juda ham chiroyli qilib oqartiradigan va bir marta foydalanishdanoq natija beradigan ajoyib bir niqob retseptini tayyorlab ko'rsataman. Ushbu niqobni haftasiga 2-3 marotaba foydalanib yurganingizda doimiy porloq va oppoq teriga ega bo'lib yurasiz inshaalloh. Ushbu niqobimizni tayyorlash uchun bizga bodring kerak bo'ladi. Bilasizki, bodring juda ko'p vitaminlarga boy mahsulot va yuz terisini oqartirish xususiyatiga ega. Ushbu retsept uchun bizga yarim bodring yetarli bo'ladi. Ko'rganingizdek, uni qirg'ichning mayda tishlaridan chiqazib olamiz. Keyin esa suvini ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Azizlar, agar sizni yuz terisi uchun niqoblar qiziqtirsa, albatta kanalimga obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqchasini ham bosib qo'ysangiz, yangi videolarim sizlarga borib turadi. Bodringni suvini ajratib olgach, bizga 2 osh qoshiq bodring suvi kerak bo'ladi va 1 osh qoshiq kraxmal kerak bo'ladi. Bodring suviga makkajo'xori kraxmalini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ko'pchilikka ma'lumki, bodring suvi kabi makkajo'xori kraxmalida ham yuz terisini oqartiradigan vitaminlar mavjud. Ushbu retseptimiz uchun bizga yana tuxum ham kerak bo'ladi. Bilasizki, tuxum ham yuz terisi uchun juda ham foydali mahsulot hisoblanadi. Bu retseptimiz uchun biz faqat tuxumning oqidan foydalanamiz. Tuxum oqini aralashmamizga solib yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Niqob tayyor bo'lgandan keyin yuzingizga surtganingizda yuzingizni zo'r qilib tortadi. Bu albatta tuxumning oqi evaziga va yuzdagi mayda ajinlarni ham, endi tushayotgan ajinlarni ham ketishiga yordam beradi. Bundan tashqari, ushbu retseptimiz uchun bizga ovsyanka, ya'ni suli yormasi kerak bo'ladi. Suli yormasini avval blenderda maydalab oldim. Keyin esa elakdan o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Suli yormasi ham yuz terisi uchun juda ham foydali mahsulotlardan hisoblanadi. Tayyor bo'lgan avsyanka unini aralashmamizga solib yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Taxminan 1,5 osh qoshiq miqdorida suli yormasi unidan solib aralashtirib olamiz. Mana niqobimiz tayyor bo'ldi. Taxminan mana shunday suyuqlikda bo'lishi kerak. Mana niqobimiz tayyor bo'ldi. Endi ushbu niqobni tozalangan yuz terisiga surtib 20 daqiqa davomida kutasiz va keyin yuvib tashlaysiz. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying va kanalimga obuna bo'ling.